Ya kuyov bilan kelishgan. Qaynonasi yana chopon maska olib berganmi deyman. Ha aka, qayerga? Ha, magazinga pampers olib kelay. Iya. Ha. Qaynonangiz yana chopon bilan maska olib berdim. Yo'q, bu o'tgan yiliga. Bu yil qor yog'mayapti-ku, yog'sa berib qo'yar, kutib o'tiribmiz biz ham. Voy. Har yili berardi, qor yog'sa beradi-da. Magazinga o'tib kelay. Pampers nos ham qolmabdi-da. Nos chekmaysanmi? Yo'q. Cheksang bo'lmaydi, shuni ko'tarib yur, chekmasang ham. Qaynonang yo'q seni? Qaynonang yo'q? Battar bu. O'shani hisobiga bloklandi ancha. Keyin xudo xohlasa endi boshlaymiz, nasib qilsa. Reklamalar bo'lsa bosaveramiz bundan buyog'iga. To'yga chiqmaymiz, endi reklamani bosamiz. Kimda reklama bo'lsa, 95lik 088 54 55 nomerim. O'chiq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Telegram, WhatsApp hammasi yoniq. Xullas, bu yiliga xudo xohlasa 19 noyabr 2025 yil bo'lsa bosamiz. Tamom, bitta iPhone bilan bitta mikrofon olishim kerak. O'shandan keyin bosa bos buyog'i. Laykni bosinglar, salomat bo'linglar. Rahmat.